Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishtirganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mana bugun konstruksion materiallar texnologiyasining 17-chi ma'ruzasiga ham yetib keldik. Mavzuimiz konstruksion materiallarni kesib ishlash stanoklarining klassifikatsiyasi va belgilanishi deb nomlanadi. Mavzu 6 reja asosida ko'rib chiqiladi. Birinchisi to'kirlik, parmalash, rezerlash, randalash, jilvirlash va oxirgisi tish qirqish hisoblanadi. Mana bugungi umumiy mavzuni qisqacha qilib tushuntiradigan bo'lsam, tayyor bir mahsulotga biror bir narsa bilan, ya'ni o'zini instrumenti bor, ana o'sha narsani tegizish yo'li bilan o'zimizga kerakli bo'ladigan shaklni olib, o'shandan tayyor mahsulot chiqarish. Bunga har xil misollar qilib keltirishim mumkin sizlarga tushunarli bo'lishi uchun. Ya'ni tikuvchi o'zini qaychisi bilan o'zini materiallariga har xil shaklni berib, uni qirqadi. To'kir o'zini rezets bilan, frezasi bilan kerakli bo'ladigan har xil shakllarni beradi. Mana bu yerda sxema berilgan. Sxemadan tashqari hozir yana sizlarga keyingi narsani ko'rsataman. Mana bu yerda o'zimizga kerakli bo'ladigan narsalar, ya'ni nima olish mumkin ekan to'kirlik ishlarini. Val, undan tashqari har xil o'qlar, undan keyin ponalar, disklar mana. Har xil futulkalar olish mumkin, muftalar va gaykalar olish mumkin va shunga o'xshash har xil narsalarni olishimiz mumkin ekan. Bu slaytimizda har xil ko'rinishdagi to'kirlik stanoklari ko'rsatilgan, ya'ni laboratoriyada yoki bo'lmasam yangi ko'rinishdagi, eski ko'rinishdagi ko'rinishlari. Zamonaviy demoqchiman. Zamonaviysi va oldingi birinchi chiqqan versiyalari ko'rsatilgan. Bu slaytimizda qaysi joyda nima joylashganligi ko'rsatilgan. Agar tushunmasanglar, video rolikni to'xtatib qo'yib, birma-bir yozib yoki bo'lmasam ko'rib, o'qib tushunishingiz mumkin. Endi boya aytib o'tganimdek, frezaga tushuncha berib o'tishga harakat qilaman. Mana frezaga tushuncha beradigan bo'lsam, ko'rib turibsizki, o'ng tomondan, chap tomondan o'yadigan frezalar bor ekan. Keyin teks ko'rinishdagi freza bor. Keyin mana men bitta ko'rib turibsizlar, bu yerda qiya ko'rinishdagi frezalar. Ana endi keyingi ko'rinishga keladigan bo'lsak, mana bu yerda to'liq holatdagi bu svarka qilish yo'li bilan yoki masalan payka qilish yo'llari bilan mana men bitta uchida aynan qirqadigan, ya'ni o'yadigan o'zini uskunasi bor. Bir xil paytlarda olmoslardan yoki bo'lmasam har xil o'zimizani qattiq metallardan tayyorlanadigan mana bu yerda tishi deymizmi yoki bo'lmasam o'yuvchi qismi deymizmi har xil tushuntirish mumkin bo'ladi. Aynan shu ko'rsatilgan. Batafsil tushuntirish tushuncha beradigan bo'lsam mana ko'rib turibsizlar, ya'ni bizda detal aylanadi. Detal aylanayotgan holatda freza unga yaqinlashtiriladi. Mana bu yerda detal aylanayapti. Frezani yaqinlashtirish orqali biz o'zimizga kerakli bo'ladigan shaklni beramiz. Mana bu yerda keyingi frezani ko'rinishi qanaqa, ya'ni bundan oldingi frezamiz aylanasimon shakl bersa, mana bu frezamiz aynan bizga kerakli bo'ladigan qirrali shakl beradi. Undan keyingisi o'zimizga kerakli bo'ladigan har xil burchak ostidagi ko'rinishda beradi. Mana bunisi tekislash. Keyingilari o'zimizga kerakli bo'ladigan ichki yoki bo'lmasam tashqi. Mana bu yerda bo'yin bir xil detallar kerak bo'ladi. U qismidan bu qismini ajratib turadigan bo'yni kerak bo'ladi. Ana mana shu joyi ko'rib turganingizdek slaydda ko'rsatilgan frezadan foydalangan holatda o'yish yo'li bilan olinadi. Mana keyingi slaytimizda ichki ko'rinishi qanaqa o'yib olinishi ko'rsatilgan. Rejamizning ikkinchi shartiga o'tamiz. Ikkinchi qismida nima deb aytilgan? Parmalash. Parmalashni oddiy qilib aytadigan bo'lsak, o'g'il bolalar ham, menimcha qizlar ham tushunsa kerak.
uyumuzdagi oddiy drill. Ana o'sha drillni ishlatgan holatda bize parmalash ishini, ya'ni parmalash ishini amalga oshirishimiz mumkin ekan. Parmalash ishida ko'rib turganingizdek, mana sxemada ko'rsatilgan har xil ko'rinishdagi o'zini nimalariga ega ekan. Ya'ni har xil ko'rinishga ega, o'ziga kerak bo'ladigan holatda parmalash yo'li bilan teshik hosil qilib oladi. Ko'rtirganingizda bu slaydda parmalashchi stanogi ko'rsatilgan. Bu katta-katta zavodlarda yoki bo'lmasam korxonalarda ishlatiladigan bo'lsa, uy ko'rinishida biz oddiygina drillni ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Endi frezalashni tushuntiradigan bo'lsam, frezalash bilan to'kirlik ishlarida nima farq bor? Frezalashda aynan freza, ya'ni bizani qirqadigan pichog'imiz deymizmi, o'sha lezvasi deydimi, o'sha aynan freza aylanadi. To'kirlik ishlarida bo'ladigan bo'lsa, aynan bizani detalimiz aylanadi. Freza ya'ni o'zini joyida turadi, detal aylanadi. Frezalashda detal o'zini o'rnida turadi, freza aylanadi. Ana o'sha ko'rinishda bir-biridan farq qiladi. Men sizlarga hozir nafaqat slayd ko'rinishda, balki video rolik ko'rinishda ham tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Mana bu yerda olingan detal frezalash yo'li bilan olingan. To'kirlik deganim, to'kirlik yo'li bilan olingan. Ya'ni detal o'zini o'rnida turadi, yo'q, detal aylanadi, freza o'zini o'rnida turadi. Mana ko'rib turganingizda, boya aytganimdek, hamma frezani o'zini o'rni va ishlatiladigan joyi bor. Bu slaydda ko'rsatilgan, bu video rolikda ko'rsatilayotgan stanogimiz CPU deb aytiladi. Ya'ni o'zbekchaga tarjima qilinadigan bo'lsa, raqamli programmalashtirilgan boshqaruv deb aytiladi. Bu boshqaruvda ma'lum bir detalli razmerlari, o'zini o'lchamlari, ko'rinishlari aynan qaysidir programmada, masalan, CompUSda yoki bo'lmasam SolidWorksda, AutoCADda shunga o'xshash programmalarda chizib aniq qilib belinadi. Va undan keyin qaysi burchak ostida kesilish kerak, qatti, qachon, hammasi o'zini paytida, o'zini vaqt soati bilan ko'rsatiladi. Stanok bo'lsa avtomatik ravishda o'zini ichini almashtiradi, o'sha frezasini almashtirib, mana ko'rasizlarmi, qaysidir burchak ostida o'zi sekin astalik bilan vaqtiga qarab, vaqti bilan og'ish yo'llari bilan o'yvotdi. Endi sal o'tkazishga harakat qilaman, bo'lmasam bizani vaqtimiz yetmaydi, vaqt chegaralangan. Mana bu yerda frezani boshqacha yo'li, ya'ni gorizontal tekis ko'rinishda kesish yo'li bilan bizga o'zimizga kerakli bo'lgan shaklni olib chiqib beryapti. Bu ham qimmat turadigan stanok hisoblanadi va o'ziga yarasha daromad keltiradigan stanok. Endi mana frezalash yo'li bilan olinadigan mahsulotlarimizni ko'rsatib o'taman. Bu yerda mana detal o'zini o'rnida turibdi. Bu ham xuddi CPU, CPU ya'ni o'sha raqamli programmalashtirilgan boshqaruv hisoblanadi. Mana bu yerda detal o'zini o'rnida turadi va bizani o'sha frezamiz aylanish yo'li bilan detalga shakl beradi. Mana hozir sal o'tkazishga harakat qilaman. Bu yerda ham juda ham zo'r detal berilgan. Mana.
Kurtturganizde işte BMW rüsumudagi moşinanın modelini alüminyini uyuş reza yolu bilen amalga oşarılı otdu. Sal, mana avtomatik ravishda yani o'sha programmalashtirilyapti. Bu programmalashtirilgan narsa mana keyin avtomatik ravishda stanokka berilyapti. Stanok bo'lsa o'zini o'rnida ketma-ketlikni amalga oshiryapti. Salatı zorluşka hareket kılınan sebebi ki vaktim sigaralanya bana BMW kurtturganizde tayyor bo'ldi. Endi rejamiz asosida keyingi rejaga o'taman. Keyingi rejamiz randalash edi. Randalash qanaqa yo'l bilan amalga oshiriladi? O'zi randalash hamma tushunadi. Randalashda taxtani randa orqali randalash tushunardik. Xuddi o'shnaqa faqat metallar bilan ishlanadi. Metallar bilan ishlayotganda randalash uchun bizga alohida ko'rinishdagi mana frezalar kerak bo'ladi. Bu frezalar orqali randalash ishlari amalga oshiriladi. Mana ko'rib turganingizdek, mana mana bu sxemada bu yerda randani, ya'ni o'sha frezani tishi har xil mana o'lchamda tepalikda joylashgan. Ya'ni mana bu birinchi tish ma'lum bir miqdorda qavat olib ketadi. Keyingisi yana bir, uchinchisi yana ham, to'rtinchisi yana ham chuqurroq qalinlikda o'sha kerak bo'ladigan randalash ishlarini amalga oshiradi. Bu slaydda randalash stanoklari ko'rsatilgan. Endi reja asosida keyingi rejamizga o'tamiz. Keyingi rejamiz jilvirlash edi. Mana bu jilvirlash degani nima degani? Har bir narsani payvandlash yoki bo'lmasam svarka yo'li bilan svarkalanadi, mahkamlanadi yoki bo'lmasam umuman tayyor bo'lgan mahsulotni jilvirlash yo'li bilan qisqa qilib aytadigan bo'lsa, biz shukurka orqali nima qilardik? Tekislardik yoki bo'lmasam ma'lum bir anaqalarni o'lchamlarni mana bu yerda o'sha tosh orqali yoki bo'lmasam ma'lum bir rezka orqali o'shanga ishlov berish, ya'ni chaqlash ishlari amalga oshirilyapti. Mana bu slaydimizda ham har xil holatlari ko'rsatilgan. Mana bu yerda har xil burchak ostida chaqlash ishlari olib borilyapti. Ya'ni o'sha sof o'zbek tilida gapirganda jilvirlash. Mana bu slaydda ham qanaqa holatlarda, ya'ni ikkita tomonlama jilvirlash yoki bo'lmasam o'rtasiga qo'yib turib, ikkita tomon jilvirlash ko'rsatilgan. Endi keyingi oxirgisi bu tish qirqish. Bu tish qirqishimizda ham xuddi shunaqa frezalar orqali. Bu ham bu frezani bir turi. Ya'ni o'sha frezani boshqacha tishlik, ya'ni mana bu konus tomon tishlik yoki bo'lmasam palchikli deydi. Ya'ni ponasimon ko'rinishdagi frezalar bo'ladi. Ana o'sha frezalarni ishlatgan holatda tayyor aylanasimon detalga tish o'yish yo'li bilan amalga oshiriladi. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda ham xuddi o'shanaqa freza, ya'ni tish o'yish yo'li bilan har xil frezalarni ishlatgan holatda har xil tishlar berilyapti. Mana bu tashqi tish, mana bu ichki tish, mana bu hayotdagi bu sxema bo'lsa, bu hayotdagi ko'rinishi. Mana bundan oldingi slaydlarimizni ko'rib chiqib,
quyidagi nazorat savollariga javob berish yo'li bilan o'zingizni tekshirib olishingiz mumkin. Agar tushunmovchiliklar yoki bo'lmasam to'liq ma'lumotga ega bo'lmagan bo'lsangiz, moduldan kerakli bo'ladigan PDF formatdagi yoki bo'lmasam PowerPoint formatdagi ma'lumotlarni olib, o'zingizni tushunchalaringizni yana ham mukammal qilib to'ldirib olishingiz mumkin bo'ladi. Shu bilan bizning bugungi mavzuyimiz tamom. Kelasi mavzularda ko'rishguncha xayr.